Alaykum qadrli obunachilar, 3-omadli mijozimizni aniqlashimiz uchun bizga legendarniy Nexia 2 ni egasi yordam beradi. Akamiz moylarni almashtirdik. Endi omadli barabanimizdan 3-odamimizni aniqlab beradi. Aka bir qator barabanni aylantirib olib, o'zi yoqqan shariyni olib berasiz endi bittasini. Peshonasi bor odamda endi. Ha, xudo xolasa omadli odamda bular. Xo'p. Baxtiyor aka ekan, 88lik. Ha, 88lik 692 692 76 76. 76 76. Baxtiyor aka 836 Lacetti egasi. Xo'p. Baxtiyorbek akamiz bilan aloqaga chiqa olmadik. Baxtiyorbek aka, agar bizni ko'rsangiz, aloqaga chiqib olasiz. Mana sovg'a sizniki. Akamiz tanlab berdi, barabanni aylantirganda. Akamiz o'zi qo'y bilan shug'ullanasiz, a? Ha, qo'y bozorida ish qiladi. Kimga so'yadigan dadil qo'ylar kerak bo'lsa, akamizga aloqaga chiqib olasizlar. Ha, telefon nomeringizni aytib qo'ying-da aka. 93 781 41 40. 41 40. Ismingiz nima? Umidjon. Umidjon akamizga aloqaga chiqaverasizlar. Reklama olishni ham boshladik biz.